O'zbek teletomoshabinlariga Qora niyat turk serialidagi Yildiz Yilmaz roli bilan yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Eda Ece haqidagi ma'lumotlar bilan bo'lishamiz. To'liq ismi Eda Ece bo'lgan turk aktrisasi 1990-yil 20-iyunda Istanbulda dunyoga keladi. Eda oliy ma'lumotli oilaning farzandi, uning ikki opasi bor. Ulardan biri Edadan 9 yosh, ikkinchisi esa 7 yosh katta. Opalari yurist va jurnalistik kabi kasblarni tanlagan. Bo'lajak aktrisa bolaligida baletga qatnagan, pianino chalishga qiziqqan va xorijiy tillarni o'rgangan. Lekin teatrga bo'lgan qiziqishi boshqacha bo'lgan. Maktab teatrida rol ijro etganini ko'rgan Tuyumay Ozakur unga Hayot fani filmida rol berishga qaror qilgan. Onasi uni suratga olish maydonchasiga yetaklab borganida Ece 13 yoshda bo'lgan. Lekin ma'lum vaqtdan keyin onasi qizini boshqa suratga tushmasligini ma'lum qilgan. Shundan keyin u maktabni tamomlab, Istanbuldagi Bilgi universitetining psixologiya fakultetiga qabul qilingan. American Hastings xususiy shifoxonasida tajriba muddatini o'tash davomida Ece psixologiya va san'at o'rtasida uzviy bog'liqlik bor ekanligini tushunib yetadi. Shundan keyin universitetda san'at tarixi yo'nalishida o'qishini davom ettiradi. Aktrisa ingliz va nemis tillarida bemalol gaplasha oladi. Gani Mujde kastingida ishtirok etib, Yomon yettilik serialida rol olishga muvaffaq bo'ladi va shu bilan aktrisalik faoliyatini boshlaydi. 2013-yilda Zeynep Saldiran va Burju Biricik bilan Meni shunday sev serialida suratga tushadi. Shuningdek, shu yilning o'zida Qizim uchun filmida ham Yetkin Dikinchi bilan birga rol ijro etadi. 2015-yilda Oilaviy ahvol aralash, 2016-yilda Qaynisingil filmlarida ishtirok etadi. Ammo Talat Bulut, Sheval Zem, Kivan Kasavalli va boshqalar bilan birga suratga tushgan Qora niyat filmidagi roli unga mashhurlik olib kelgan. Ushbu filmni suratga olish jarayonida ko'ngilsiz voqea yuz bergan va bu aktyorlar munosabatiga ta'sir qilmay qolmagan. Aktyor Talat Bulut libosch qizga tegajog'lik qilganlikda ayblangan. Sud dalillar yetarli bo'lmagani sabab aktyorni aybsiz deb e'lon qilgan. Turk sariq matbuotining yozishiga qaraganda, Eda prodyuser Nejati Akbinul bilan iliq munosabatda bo'lgan. O'zidan 28 yosh katta inson bilan uchrashib yurishi uzoq vaqt ommaviy axborot vositalari uchun mavzu bo'lgan. Bugungi kunda esa aktrisa Buhrixon Tunser bilan munosabati yaxshi degan mish-mishlar ham yo'q.